Endi yuqoriga qani Mirsodiq. Mashhur Boysunni kelyapti yuqoriga qarab. Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning Boysuni bilan. Qani, qani, qani Mirsodiq polvon, mahkam Mirsodiq. Mahkam Mirsodiq. Qani Mirsodiq polvon, mahkam Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning Boysun motori bilan. Endi yuqoriga avtomobil Gentra. Qani, qani Mirsodiq, mahkam, mahkam, mahkam Mirsodiq, mahkam o'tirgan Mirsodiq. Qani, qani, qani mahkam o'tiraver Mirsodiq, mahkam o'tir Mirsodiq. Gentra 316. Mikrofon tingla Mirsodiq, tashqarida turadi, tashqarida Mirsodiq. Mirsodiq mahkam o'tir Mirsodiq. Qani, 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 qani Mirsodiq. Mirsodiq! Biz aybimiz emas bu. Takani pochkasiga kelib chiqqan. To'ydagilarni hech qanaqangi e'tiroz yo'q. Mana kel bu yoqqa. Kesillar Mirsodiq polvon Toshkent Xonobodlik mashg'ulot akamiz Mahmud Hoji akamizning Boysuni bilan qarsaylar. Kel endi Mirsodiq yuqoriga to'ydagasini bosh turinglar. Ana Mirsodiq polvonimiz do'stlar yuqori marramizga Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning Boysuni bilan. Ana Mirsodiq polvon avtomobili Gentra 200 dollariga qarsaylar. Tabrik Mahmud Hoji aka Mo'xirboy akalarimizning Boysuni bilan. Taka almashtiring. Taka qaytar bu yoqqa marraga, qaytar. O'ktam polvon qaytaring bu tomonga. Mirsodiq polvon Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning Boysun motori bilan. Ana qaytar takani bu yoqqa deyapmiz. Yerdami? Yaqinlatib ko'rsating. Chopinglar polvonlar, 21-marra borasiz. Toy 100 dollar.